Yananıma iş gel. Gapır, bırak işge. Pulumunu vermedi. Manavı öpkes işgen. Hah, içiden pişgen. Stop, kızışmastan. Bitteden gapırın. Barışa, şaşmastan. Kinaya koşmastan. Aval men aytay. Kamina ustaman. Mehnatga puxtaman. Yoz demay, qish demay. Xalqni xizmatidaman. Dam kun yo'q bitta ham. Mana bu muttaham. So'kma o, befahim. 15 kun ishladim. Uyingda berahim. Qancha sement qo'ydim. Ishni qil bo'ldi deb boshida aldadi. Ha, bodringni palagi. 4 kunda ishini bitirib tashadim. Yana boshqa yumush. Buyurishni boshladi. Ana shuda pastligi. Bassen qurdirdi tomini ustiga. Ha, bunaqasi bo'lmagan. Mol dunyo ko'rmagan. Keyin yer ag'dardim. O'g'it soldim guliga. Keyin g'isht terdirdi. Dam bermay kuniga. Aylandim quliga. Oxirida tik turdi. Bir tiyin puliga. Marhamat tanishing. Vijdonni o'liga. Muncha gap qo'shasiz. Siqulmang oraga. Katta pul so'radi. Kim qo'yibdi yosh bolaga? Qotgan tarasha. Pulini berdim, mehnatiga yarasha. Yetimni haqqini yeyish gunoh bo'ladi, boy ota. Tavba deb gapiring. Hali tirik otam. Yetimmasmani. Bale, bale, bale. Ana vijdon ozod. Panyatna, bratan. Uyi saroy ekan. Xuddi ertakday. Qimmat bo'ldi deb piyozam ektirdi. Yeram 30 bor. Sotiqmi? Gektarda. Ha, nafsing go'rga. 15 kun boqdim-ku. Shu ham yetardi. Boshqasi bo'lganda rahmat aytardi. 100 ming so'm kam berdim. Shundan ham kechmadi. 100 ming ham pul. 1 kilo go'sht keladi. Tushunarli janoblar. Bahsimiz tugadi. Endi test servis sizga as qotadi. Nima u? Ilova. Xizmat va takliflar. Buyurtma va chaqiriqlar. Hammasi havola. Endi bozorda ko'chada ish izlab yurish yo'q. Hunar egalariga ko'zi to'rt bo'lib mijozni kutish yo'q. Har kim test servisni yuklab, ro'yxatdan o'tadi. Mijozga nimaki xizmat kerak, turini kiritadi. Xizmat narxlari, qulay vaqt shartlarini yozib qoldiradi. Har hunar egasi, chilangar u qassob, bog'bon u kosib, pardozchi, tikuvchi, yo usta quruvchi buyurtmadan onlayn xabardor bo'ladi. Vaqti, narxi ma'qul bo'lsa, manzilga boradi. Ishonch bo'lgan joyda sifat unadi. Ilova hali sizga va xalqimizga ko'p xizmat qiladi. Aldov bo'lsa-chi? Bir-birini aldash yo'q. Har ikki tomon ma'lumotlari bazada turadi. A, ilovangiz o'rtada pul ishlab yuraveradi. Biznesda qoida shu, manfaatlar to'qnashuv. Puldan muhimi esa, xalqimiz rahmat desa, eng kerakli foyda shu. Ha, qoyil. Bu yog'i mazza-ku. Ey, sen aralashmay tur. A bizga buyurtma yo'qmi? Kasbkoringiz nima? Kasbkor, xalq xizmati. Mehnatni guli bizda-ku. Ish hammaga topiladi. Mojaro shu yerda yopiladi. Test servis, yangi ilova. Xalqimizga muborak.